Kichkinani birinchi marta chakkaningda nimalar bo'ladi? Kurukdagi do'stlaringa senga hech nima ta'sir qilmagandek ko'rsatmoqchi bo'lasan, lekin sal o'tib ularning gapi senga eshitilmay qoladi. Salog'sam o'sha kuni yo'q edi-ku. Va o'z-o'zingdan bo'lgan bo'lmagan narsaga tirjayishni boshlaysan. Shu payt birdaniga seni yomon xayollar qiynashni boshlaydi. Aynan mana shu xayoldan qutulish uchun esa atrofga boqasan. Ko'zing esa ovqatga tushadi. Va go'yoki sen 10 yildan beri ovqat yemagandek ovqatni tiqa boshlaysan. Shu payt esa kichkina temasida 6 yildan beri tajribasi bor do'sting senga qarab, "Bir yevurma kestashidi." Sen esa aynan mana shunday bo'lishini xohlayotgan bo'lasan. Oradan hech qancha vaqt o'tmasdan kurukdagi do'stlaring uyga ketishini aytib, sekin o'rnidan turishadi. Shu payt sen ularga, "Bollar, yana azgina qolinglar, cho'tamani mazam bo'lmayapti," deb aytmoqchi bo'lasan, lekin bollar ustingdan kulib tashlashdan qo'rqib, etolmaysan. Kurukdagi do'stlaring ketganidan keyin seni har xil yomon xayollar yanada qiynashni boshlaydi va o'zingga o'zing va'da berasan. Agar ertalab uyg'onsam, umuman chakmayman. Ertasi kuni esa